Mamlakatimizning boshqa hududlarida bo'lgani kabi Chirchiq shahrida ham karantin qoidalariga amal qilinishini nazorat qilish maqsadida yo'l patrul xizmati inspektorlari va sanitariya epidemiologiya nazorati inspeksiyasi xodimlari hamkorligida maxsus reyd o'tkazildi. Transport vositasida, shaxsiy transport vositasida harakatlanish umuman to'xtatilgan Chirchiq shahrida. Shahar ichida mumkin. Shahar ichida? Faqat ulardan bilatdan o'tmasmi? Yo'q, aka. Nexia 3, davlat raqam belgisi 10Y651 SA bo'lgan transport vositasi stikersiz harakatlanayotgan vaqtda to'xtatildi va sababsiz ko'chada bemaqsad yurgani aniqlandi, transport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Hukumatimiz tomonidan koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish borasida olib borilayotgan chora-tadbirlarni, belgilangan cheklovlarni to'g'ri tushunmagan fuqarolar ham oramizda uchrab turibdi. Ularning vaziyatga jiddiy qaramayotganligi, o'z salomatligini xavf ostiga qo'yib, xotirjam ko'chaga chiqayotganliklari achinarli. Hoca Akbar, ne yapıyor musun koçada? Korna açtılar ki. Korna açtı? Togen çıkıyordu. Kim var maşinizde? O aynen var, kelimiz hakem. Şahsın taskılı uç kucat var mı? Aldı da yok. Ne ge? Karantin talablarını biz buyuruz. Hoca Akbar. Uzuras şimdi. Kornayız açtı, uyudu o katı iş kere. Ben şuna pratikte çıkıyordum. Katke çıktıyız. Makroge çıkıyordu. Aldınız mı? Ha? Aldınız mı? Yok. Şuna sormam sizi. Karantin talabimizni begina shaxsiy yoningizda olyapsiz. O'zingiz. Besabab. Yana aldavas. Mashina vaqtincha jarima maydoniga qo'yib turaman. Karantin paytida nima yo'lovchi olib yuribsiz, aka? Kelyapman, yo'lda kelyapti mana. Xo'p. Xo'p, men yo'lni ko'rib maskada siz tanib qoldingiz bularni. Yo'q, nima, ortga. Demak, qarang. Siz yo'lda kelyaptingiz. Ular qo'l ko'tarib turdi. Siz bilan tanib qoldingiz. Yo'llarga olib ketdi demen. Mana shu yo'lovtosh holatlari ro'y beryapti. Hech qanaqa bir maqsadsiz ko'chaga chiqib ketish holatlari ro'y beryapti aholi o'rtasida. Mana shu bo'yicha bizlar choralarni ko'ryapmiz. Reyd davomida haydovchilarning yo'l patrul xizmati inspektorlarining qonuniy talablariga bo'ysunmaslik holatlari ham kuzatildi. Shuningdek, xatti-harakatlari karantin qoidalariga zid emasligi, bemalol ko'chada yurishlari mumkinligini inspektorlarga uqtirmoqchi bo'lgan haydovchilar ham uchradi. Chirchiq gaz to'ldirish stansiyasining direktori. Stikeriz yo'q, to'g'rimi? Stiker bermaydi shaxsiy mashinaga. Shaxsiy mashinaga bermasa, shaxsiy mashinada harakatlanish taqiqlangan. Yozilmagan-ku endi. Mashinada yurish mumkin emas deb. Pasajir olib yurish mumkin emas, uni men bilaman. Haydovchi bir o'zi harakatlansin deb aytilmagan. Sizga faqatgina uyingizga yaqin joylarda oziq-ovqatga chiqishingiz, dori-darmonga chiqishingiz yoki og'ir kasal bo'lganda balansga harakatlanishingiz mumkin. Alisher Novoy shoh ko'chasida harakatlanib kelyapti. Haydovchi ya'ni stiker ruxsatnomasi harakatlanib kelayotgani uchun to'xtatilganda, suhbat mobaynida haydovchi aytibdi, aylanib yurishga ko'chaga chiqdim deyapti. Karantin qoidasini buzib harakatlanib kelyapti. Shuning uchun transport vositasini vaqtincha jarimaga qo'yamiz. Bugungi reyd tadbirimizda 15 taga yaqin maqsadsiz va 6 ta hujjatsiz haydab yurgan haydovchilar aniqlandi va jarima maydoniga vaqtincha qo'yildi. Albatta, chora ko'rilgan haydovchilarda e'tirozlar tug'ilishi tabiiy, lekin tarozining bir pallasiga ularning salomatligini saqlash uchun qilingan harakatlarni qo'yib, ikkinchi pallasiga ularga nisbatan ko'rilgan choralar qo'yilsa, salomatlik tomon og'ir keladi. Shunday ekan, sinovli kunlarda o'zingiz va oila a'zolaringiz salomatligini saqlash uchun uyda qoling. Bu kabi reyd tadbirlari yurtimizning barcha hududlarida davom etmoqda.